Assalomu alaykum do'stlar. Hamaylar, bizni ko'ruvchilar. Do'stlar, biz ajoyib Arslonbob zaminidamiz. Ko'ryapsizlar. Mana do'stlar. Mana kursda. Mana ko'ryapsizlar do'stlar. Do'stlar, biz bilan bugun mana mehmonda Olimpiada chempioni Muhammad Qodir aka Abdullayev. Endi boksda yetishgan rezultatlarini o'qisak, o'qib oxiriga yetolmaymiz. Osiyo chempioni bir necha marta, endi respublikaning o'ta ko'p chempioni, eski Soyuz davrida Soyuz chempioni bo'lgan, jahon chempioni, oxiri mana eng katta Olimpiada chempioni Muhammad Qodir aka Abdullayev. Bugun Suzoq boks yoshlar boks komandasi bilan birgalikda o'quv yig'in mashg'ulotlariga Arslonbobga mana birgalikda motivatsiya qilgani, mana shu o'quv mashg'ulotlar yordam bergani keldi. Xush kelibsiz aka. Xush kelibsiz. Suzoq Olimpik zalidan kelayotgan bolalar bilan birgalikda mashg'ulot olib boryapmiz. Aha. Hozir ochilishiga ham qatnashganmiz. Mana endi o'ylaymanki, buni oxiriga yetkazamiz. Albatta, bu yerdan yangi Olimpiada chempionlari chiqqandan keyin tark etamiz. Ungacha. Mana. Chempion. Ko'ryapsizlar do'stlar, eshitdinglar-a gapni. Muhammad Qodir akani hali bir necha marta chaqiramiz. Nimagaki Suzoqdan, shu Qirg'iziston Suzoqdan birinchi Olimpiada oltin medalini olib keladigan odam chiqmagunicha men kelib turaman, deyapti mana. Eshitdinglar-a? Asobinni Suzoqlar eshitib olinglar. Mana stol ustida polni mana Suzoqda sport sohasida umuman hayoti boksman bog'langan odamlar o'tiribdi. Mana bizni deputat Sherzod ham shu yerda o'tiribdi. Mana Azbek Nur Muhammad aka, mana mashhur bokschimiz Suzoqli Zohiriddinni dadasi, farzandlari bor, nevaralari mana shu yerda. Hammamiz ham mana shu boksman qanchadir bog'langan yerimiz bor. Shu bitta sport bitta sababchi ekan odamlarni eng birinchi mana qalblarini bog'lanishiga, do'stlashishiga, aka-uka bo'lishlikka bitta sababchi narsa. Endi boks haqida kichkina aytib o'tadigan bo'lsam, nimaga aynan boks? Boks yakka kurashlar ichida dunyoda eng rivojlangan shu yakka kurash turi, sport turi. Chunki to'g'ri, dunyoda MMA boshqa sohalar rivojlanyapti, lekin boks industriyasi dunyoda milliardlagan mablag'lar aylanadi, milliardlagan katta chiqimdagi televideniyalar tinimsiz har kuni ishlaydi, har soat ishlaydi. Shuning uchun 200 yil, 300 yillik boks sportida erishilgan natijalar hali beri erishilmasa kerak boshqa sportlarda. Oddiy Mayvezerni, dunyodagi mashhur bokschi Mayvezerni bitta bo'yda ishlaganini 10 ta, bugungi kunda eng mashhur bo'lgan MMA'da urushadigan yulduzlar ham hali beri ishlay olmaydi, ochig'ini aytamiz. Shuning uchun bu ham bitta haqiqat. Shuning uchun boks bugungi kunda juda ham rivojlanyapti. Suzoqimizda ham xudo xolosi mana Olimpik boks klubida o'ziga yarasha mehnatlar ketyapti. Muhammad Qodir aka, avvalambor rahmat aytamiz aka. Chunki oddiy olimpiadani yo jahon chempionini olib kelish o'zi qiyin, lekin o'sha katta bashingizni kichkina qilib kelibsiz aka, katta rahmat. Biz bolalarga motivatsiya bo'lyapti. Olimpiada chempioni, ya'ni не только olimpiada chempioni, O'zbekistonning milliy qahramoni kelishi bizga ham katta katta ish. Shuning uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. Undan tashqari ekran ortida turgan butun vatandoshlar, shu sport muxlislari ham menimcha rozichiligini bildiryapti. Katta rahmat aka. Postoyanno kelasiz, sizga bundan keyin ham kelib turing, iltimos. Ha, Bezod Olimpik sport klubini asoschisi, xalqaro toifadagi sudya, bugungi kunda juda ko'p shogirdlari muvaffaqiyatlarga erishyapti. Qolgan do'stlarimiz ham mana Muttohiddin trener, bizda Olimpik sport maktabining treneri, sport ustasi. Qolgan do'stlarimiz ham mana har xil sohalardan do'stlar. Ichkarida yosh bolalar bor, ularni ham sizlarga ko'rsataman. Ajoyib suhbat bo'lyapti mana. Do'stlar, dasturxon ustida akamiz bilan nafaqat sport, shu odamgarchilik, aka-ukalik ustida ham bir samimiy suhbatimiz davom etyapti. Bunaqa suhbatlar xudo xohlasa hammalar bilan ko'p davralarda bo'ladi degan umiddamiz. Biz Arslonbobdan kelajak lagerida, ajoyib baza ekan bu yer. Yoqdimi aka sizga ham Arslonbob? Nihoyatda zo'r. Hali hozir
Jalabad'da ya Andijon'da 50 graz. 50 graz. Lekin bir kechiz mana hozir nihoyatda mana hozir kelgan yangi mehmonlar ham bahri dili ochildi, nihoyatda zo'r. To'g'ri, to'g'ri. Hozir bilasiz, anomaliy issiq dunyo bo'yicha bitta bizda emas. Kecha Andijondan keldim men o'zim ham xizmat safarida olib, 48 gradusdan pastmas aka. Betga issiq uryapti. Suzada ham, Jalolobodda ham, O'shda ham 45-46 gradus. Lekin Arslonobodda o'zgacha bahor havosi mana. Tabiatni ko'ringlar. Kelajak lageriga mana tinch, shovqin yo'q kelib bemalol aylanib ketsanglar bo'ladi. Yosh bolalarni ham bir og'iz bir ko'rsatib qo'ysam qadrda. Qadrda mana общий столimiz, tabiat qo'ynida do'stlar. Mana do'stlar, yosh bolalar. Samida yog' yaptimi lager? Zo'rmi? Necha mahal trenovka bo'lyapti? 3 mahal trenovka mana. Alloh yaxshi. Mana sharoitlar yaxshi. Kelajak lagerda spetsialni mana xonalar, bolalar xonasi, oshxona tozalik zo'r. Mana bolalar o'zi so'rsa, yaxshimi lager? Zo'r edi. Zo'r mana oshxona ham ajoyib, sharoitlari ham yaxshi. Mana har xil ovqatlar tayyorlanadi mana shu yerdan opalarimiz. Molodsi. Sharoitlar zo'r. Ovqatlar mana. Qanaqa ovqatlar qilyapti kuniga? Har xil ovqat bo'lyapti, osh. Kartoshka, jagob. Ettamanda qarsha. Qanaqa ovqatlar bo'lyapti? Aytdan keyin jichcha choy bilan non bo'lib turdi. Yengil ovqat. Yengil. Aha, bo'ldi. Trinovkaga keyin bolalar. Rahmat. Ko'rdinglar lagerni, o'sha eski kelajak lagerini vakildan ham oldik. Do'stlar, mana biz davlatda bilasizlar juda ham sharoitlarimiz keng, ayniqsa bilasizlar geografik sharoitimiz atrofi juda ham zo'r, tabiatimiz o'ta zo'r. Qirg'izistonda jannat makon yerida yashaymiz. Haqiqatda ham sharoiti yo'q desak, yo'q bo'lib qolib ketaveradi, lekin sharoit bor desak, har doim bor bo'ladi. Qanaqa nastroy qilsak hayotda, hayotda shunaqa nastroy beradi Xudo. Shuncha nastroylarni yaxshi qilaylik. Bolalarimizni ham hali dunyoda O'rta Osiyoda eng patriot xalq O'zbekiston deydi, lekin yo'q, biz patriot xalq Qirg'izistonmiz. Chunki ular aytishadi, O'zbekiston kelajagi buyuk davlat deydi. Lekin men ham aytgan bo'lardim, Qirg'iziston kelajagi buyuk davlat. Biz yoshlarimiz uchun ham hamma taraflama bizni kelajagimiz juda ham kuchli. Xudo xolosa katta yutuqlarga erishadi. Biz imkoniyatlari teng yerda yashaymiz. Shunday bir so'z bor, Qirg'iziston bu inson orzulari ushaladigan makon deyiladi. Shunaqa yerda yashaymiz, albatta hammanglarni orzu niyatlaringizga yetishinglarni biz tilaymiz do'stlar. Biz bilan birga bo'linglar. Arslonoboddan maxsus men Jamshid O'rmonov.